Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadrli birodarlar, aziz opa-singillarimiz. Mana Ramazon oyiga ham yaqin kunlar qoldi yakunlanishiga. Hammanglarni tutgan ro'zalaringlarni Alloh o'zi dargohida qabul qilsin, ajr savoblarini bersin. Kimda kim bir-birini diliga ozor bergan bo'lsa, opa-singillar, aka-ukalar, tezda bir-biringlardan kechirim so'ranglar. Keyin kech bo'lib qolmasin. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kimda kim dilozorlik qilsa, bu bizdan emas deganlar. Shuning uchun kechirim so'ranglar. Mayli, barchalarni yana sog'lik salomatlik tilab qolaman. Keyingi ro'za oylariga eson-omon, sog' salomat yetib borishlikni Alloh o'zi nasib etsin. Sog' bo'linglar.